dunyoning ishlari qiziq ekan. Qaysi yo'ldan qaysi manzillarga yetaklashini bilmaysan. Ertaga haydalib ketasan, bilasanmi shuni? Hali sevib qolgin, keyin ko'ramiz. Jurnalist serialning yangi faslida yangi qahramonlar, yangi taqdirlar. O'yinga o'xshagan zo'r jurnalist bo'lasan. Bu hech qanaqa pul tikilgan o'yin emas. Ziddiyat va sinovlarga, yanada qiziqarli hayotiy voqealarga boy. Sevimli serialingizning davomi. 30-maydan soat 20:30 da. Yor seni o'ylasam.